loqaydlik ila, noto'g'ri maslahat ila, noto'g'ri maslahat ila qilinayotgan fe'li yoki qavli yoki bugungi kunda amallar va harakatlar bilan qilingan zulmlar birodar bir kun kelib qaytadi. O'zingizni boshingizga qaytadi. Shuning uchun bugun qo'limizdan kelmaydimi? Qo'lidan keladigan odamga yo'naltiring. Sizni qo'lingizdan kelmaydimi? Birodar, chiroyli muomala qilish qo'lingizdan kelar. Unga tabassum qilish qo'lingizdan kelar. Yoki birovdan maslahat so'rab unga bir chiroyli javob berish qo'lingizdan kelar birodar? Albatta keladi. Xohish va imkon bo'lsa bas. Alloh taolo bizlarni Qur'onda aytganidek, erta qiyomatda ko'zlar dahshatdan qotib qolgan vaqtda qiyomatda azoblashigacha birodar o'nglanib oling. Muso alayhissalom dengizni oldiga keldilar. Orqalaridan Fir'aun Muso alayhissalomning askarlaridan bir necha marobar ziyoda askarlar bilan quvlab kelayotgan edi. Kimni xayoliga kelibdi dengizning ikkiga bo'linishligi? Kimni xayoliga kelgan? Hatto Muso alayhissalom va payg'ambarlarni ham xayoliga kelmagan. O'shanda duo qildilar Muso alayhissalom. Nima dedilar? Duo qildilar. Ya Robbi, sen nosirsan dedilar. Sen yordam beruvchisan, menga yordam ber dedilar. Butun jamoamga, o'zimga yordam ber dedilar. Alloh taolo nima qilib berdi? Dengizni ikkiga bo'lib berdi. Muso alayhissalom dengizdan dengizni ichidan yurib boryaptilar. Endi tasavvur qiling. O'sha paytda Fir'aun aqlsiz odammi? Misrning hukmdori, Misrning podshohi. Dengizni oldigacha keldi, aytdiki, to'xta dedi. Bu joyda bir gap bor. Biz bu joyda halok bo'lamiz. Biz bunday qilmaymiz deb otini qaytarayotgan edi, ot qaytmadi. Alloh taolo otni yurgizib qo'ydi. Ot dengizni ichiga baralla yugurib kirib ketdi. Fir'aun qaytaryapti otini. Yurmaymiz, bu joyda bir gap bor. Bu joyda bir masala bo'lyapti. Biz kira olmaymiz. Otini qaytarayotganda Alloh taolo otni yurgizdi. Fir'aunning oti yurgandan keyin tabiiyki askarlar ham kirib ketdi. Alloh taolo dengizni yoptirdi, Alloh halok qildirdi Fir'aun va uning askarlarini. Shuning uchun bugun birodar, aqllilik qilmay. Alloh taolo xohlayman desa, tormozni bosishdan o'rniga gazni bostirib qo'ydiradi Alloh taolo. Alloh taolo halok qildirishlikni xohlayman desa, siz aytasizki, siz o'ylaysizki, men tormozni bosyapman deb o'ylaysiz, lekin qaytanga gazni bosgan bo'lasiz. Alloh taoloning taqdiri bu. Alloh halok qilaman desa, Alloh taolo taqdir qilaman desa, siz bundan oldin bir gunoh va zulm qilib qo'ygan bo'lsangiz, ehtiyotkorligingiz befoyda. Undan ko'ra tavba qiling, yaxshilik qiling, zulm qilmang. Yaxshilikka dalolat qiladigan amallarda bardavom bo'lingki, Alloh taoloni o'zi nafaqat dunyoda, oxiratda, qiyomatda bizlarni alamli azoblarga Alloh taoloni o'zi duchor qilmasin. Mana shuning uchun bugun biz siz mu'minlar qo'ldan kelgancha birodarlarimizga yordam beraylik. U yordam qanday yordam? Abu Dardoni oldilariga kelgan ekan. Ey Abu Dardo, sizni falon majlisda o'tirgan vaqtimizda falonlar sizni g'ibatingizni qildi, sizni yomonladi deganda, xo'p degan ekanlar. Ey Abu Dardo, siz ularga qarata bir gap aytmaysizmi? Sizni o'zingizni aybini yuva degan bir naql qilmaysizmi deganda, yo'q dedilar. Sizlarga savol beraman. Bir birodaringiz ehtiyotkorsizlik qilib quduqqa tushib ketsa, sizlar uni quduqdan chiqarasizlarmi yoki ustidan tuproq ko'masizlarmi dedilar. Albatta, birodarimiz quduqqa birdaniga noxos tushib ketgan bo'lsa, biz uni quduqdan chiqarishlikda harakatini ko'ramiz deganda, g'ibat qilgan odam ham xuddi shunday, zulm qilgan odam ham xuddi shunday, gunohkor ham xuddi shunday. Ular quduqqa tushgan odam, ularga mehr ko'rsatib, ularga bir yaxshi gapirib, ularni quduqdan chiqarib olish kerak.
Toyinki biz nima qilamiz? Birov bizni g'ibatimizni qilgan bo'lsa. U bormi ayb bizda? U yo'qmi? Yoki bir ish gunoh va ma'siyat ish qilib qo'ygan bo'lsa nima qilamiz? Biz uni ustidan ko'mamiz. Biz ham uni haqida yomon gap gapiramiz. Bo'lar bo'lmas gaplarni gapiramiz. Xuddiki bu quduqqa tushgan odamni ustida tosh bilan otish. Uni chiqarib olish kerak. Unga mehr ko'rsatish kerak. Ularni to'g'ri yo'lga hidoyat topishliklari uchun inshaalloh qo'ldan kelgancha biz siz harakatda bardavom bo'lishliklarimiz kerak inshaalloh. Alloh taoloning o'zi har birimizga, har birlarimizga zulm qilmasdan chiroyli hayot kechirmoqligimizni Alloh taolo qalblarimizni hidoyatga, yaxshilikka burib qo'ymog'ini va Alloh taoloning fazilatidan Alloh taolo bizni sizni barakotli qilib qo'ymog'ini Robbimizdan so'ramoqligimiz kerak. Va Alloh taoloning fazl va marhamati ila siz aziz jamoatga aytadigan e'lonlarimizdan oliy himmat birodarlarimizga Alloh taoloning fazli ila havolar isib qoldi. Tashqaridagi ko'cha gumbazini biz inshaalloh 2016-yil ta'mirlaganmiz. Taqriban 2 yildan keyin 10 yil bo'ladi. Lekin bugungi kunda qishda, yozda suv o'tkazmasligi uchun bugungi kunda biz rekonstruksiya, ta'mirlash ishlarini boshlamoqchimiz, boshlash arafasida turibmiz, lekin ko'cha gumbazlarini ertaga qishda yoki bahorda yomg'ir o'tkazmasligi va inshaalloh uni ta'miri uchun taqriban ustalar bilan hisoblab chiqdik, 80 million pul ajratish kerak ekan. Alloh taoloning fazli ila oliy himmat musulmonlarimiz, birodarlarimiz, jamoatlarimiz bilan mana shu ishga hammamiz qo'ldan kelgancha bel bog'laylikki, Alloh taoloning o'zi har birlarimizga yaxshilik bersin. Birodar, bir narsa. Hujralar ta'mirini boshladik, u yarim yo'lda qoldi. Zarur emas deb to'xtatdik. Mayli, gumbaz zarurroq, chunki uni qishda, yozda ta'mirlamasak bo'lmaydi. Hujralarni gipsa karton ta'mirlash ishlari yarim yo'lga qoldi. Mayli, Alloh taoloning taqdirot. Birodar, bularni qilmasak bo'lmaydi. Gumbazni ta'mirlamasak bo'lmaydi. Qarzga qolib bo'lsa ham, qiyinchilik ostida qolib bo'lsa ham, biz masjid xodimlari uni qilamiz. Chunki qilmasak bo'lmaydi. Ustimizdan chakka tomadi. Shuncha qilingan ichkari ta'mirlari bir tiyin bo'ladi. Shuning uchun tashqi tarafni ta'mirini qilishligimiz kerak. Zarur u, juda ham zarur. Hujralar ta'mirini to'xtatib bo'lsa ham buni qilishligimiz kerak. Alloh taoloning o'zi har birlarimizga himmat bersin, yaxshilik bersin. Alloh taoloning o'zi har birlarimizni hissamiz qo'shilmog'ini Robbimni o'zi har birlarimizga taqdir qilsin inshaalloh. Siz aziz jamoatdan duo talab, birodarlarimiz Maftuna Bonu, Abdulloh, Malika, Hoji Bafo, Haydar Xo'ja, Askar bobo, Sulaymon aka, Abdu Karim oilalar haqlariga duo talablar. Habiba opa shifo talab ekanlar, Saidjon farzand talab ekanlar siz aziz jamoatdan. Izzat aka, Muhammad Ali, Sa'dulloh aka siz aziz jamoatdan duo talablar. Sultonbek qori bo'lsin deb siz aziz jamoatdan duo talablar. Alloh taolo Dilovar inshaalloh Alloh taoloning fazli ila uy olmoqchi ekanlar, Alloh taoloning o'zi oson qilsin. Saidjon aka ishlarini rivojini so'rab duo talab. Xosiyat Matluba aka, ish o'tkir aka, Munisa o'qishga kirmoqchi ekanlar, Halim aka shifo talab ekanlar, Alloh taoloning o'zi barchalarimizga yaxshilik bersin. Alloh taolo fazilat bersin. Va biz kamina ham siz aziz jamoatdan duo talabmiz inshaalloh. Ertaga Alloh taoloning fazli ila Turkiyaga, Istanbulga safar qilishlikni niyat qilganmiz. Inshaalloh bir hafta davomida Alloh taoloning fayzi ila fazilati ila Alloh taolodan safarlarimiz bexatar qilishligini so'raymiz. Siz aziz jamoatdan duo ilinjida biz duo talabmiz. Alloh taolo kelgusi jumada emas, undan keyingi jumalarda uchrashamiz. Alloh taoloning o'zi Turkiyada bo'ladigan safarlarimizni manfaatli va fazilatli bo'lmog'ini Robbimni o'zi hammalarimizga va bizlarga Alloh taoloning o'zi taqdir qilsin. Amin. حسبي الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير برحمتك يا أرحم الراحمين